gözüme hakikat ay. Kulum olaş nasip ay. Salomat koşu gönlüm. Tarkalket sen ne deydi? Biraz koymayısın. Şuna çeçem uruşsa üyden kaydan biberi de açılı çıkıp çıkıp getirsin durup durup. Şuna kelez uykunu açılanıp durup burasına kocunu salın. Duruş bak boluşu hamaş koy da veya ka. Ay yangam kona bas sirkine hamiyen hamca kol mezan ene ka. Buren kurtke pürtke vere var çeçem çıkıyor da bu siz yanımsal. Kaydan biberse kurtke ben kaydan biberi. Bitta bitta bella tap kettik içi de hem benim gelse var ayına. Öyle ise uruşma ayına. Nime de sen hop depoyin. Tamam. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum qadirdonlarim, hammalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolayman. Agar qayerda bo'lsangiz, joningiz sog' bo'lsin. 500 rublik o'yinimiz, ya'ni 16-chi o'yinimiz juda ham zo'r ketyapti. Yaqinda mana shu ertan indin finalimizni ijrat qilingizlar. Xudo xolagimsa shu haftaning ichida finalimiz, narxi 500 rubl, 2 dan avtomobil, ya'ni Hyundai Sonata 2011-yil, Kojini salon Android sistemasi bilan, undan tashqari Chevrolet Lanos 2008-yil video davomida obzorni ko'rasiz. Undan tashqari 1000 dollarlik 134 ta pul konvertlari, ya'ni 4000 dollarni mayda-mayda qilib qo'yganmiz. Gazini berib turib bitta-bitta bilet olishga do'masangiz juda ham xursand bo'lib qolardim. Albatta, bitta like bossangiz, malol kelmasa bitta like bosib keting. Ana bilet olmasangiz ham ko'zi uchun bitta like shu videoga bossangiz, bexabar do'stlar xabardor topib bitta bilet olishingiz mumkin jigarlar. Qayerda bo'lsangiz ham Allohning panohida bo'ling. Video davomida mashinalarning obzori bilan tanishib chiqingizlar. Vobshe bomba 134 ta prizimizning egasi bo'lib qoling. Albatta 500 rubl nastning puli aynan. Shunday nastni talaysizmi? 500 rubl talab o'tib keting aynan. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum do'stlar. Ay assalomu alaykum barodar. Xushomadtun. Hamma tomon omad ina shozaxon bo'zi. Vobshe behtarin rafsodas. Hami qaribi va yaruz duruz va chimega? Bozira jamas nekram inshaalloh narxi bilet 500 rubl. Obshe duta mashin bo' Hyundai Sonata 2011 kuzov, boyakta Chevrolet Lanos 2008 kuzov. Bu 1000 dollar hastay. Mondagi 134 dona ploy konverti 4000 dollara taqsim qardam mondagi yak qiymat ploy konverti. Ina dadorom video obzori mashinora nigah mekine narx 500 rubl qati. Ina mashini sohibi ami mashino shave naka jo. Ha? O dadavomi video nigah namekine tomosha mekine video ra hay bashish mepusam hay mefamen oxidotor. Hamma tom omad enas op vegan mashina utib keting aka. Uting bitta like bo'lsin aka. Like abijiqin. Albatta ham video ba yakta yakta like oy bobogi yazanet bexabar do'sto xabardor shavat. Enami qaribi va final ajdat kuni dutta mashin bad obzorisha hozi mebinen chotki karda kojin salono qati vobshe dahshat ay durnish va bolisho hammash qoida ay aka. Ay yangam xona va sirkina men hamja xov mezan aka. Libos pishak hamma chiz 100% ay aka. Yagon kamudi nadora. Ami 500 rubl qati soybi ham mashincha shavena kajon. Hamma tomo oma sheroyolar faqat gaz ezer karda padeshka da boshen. Hamash xub men shavat. Jigarlar gazni beringizlar faqat padeshkani urib turib bitta bilet apketik ichida hammaning gasi bor ayna. Barishlari ham bor. Shunday chechem urushsa uydan haydab yuberdi ammo achuv chiqib chiqib ketyapsiz turib. Shunday kelasiz uyquni achuvlanib turib urasiz ana kojinni salon dahshat kiyim ilgishlari bor. Kiyimda ham buran kurtka beray bor chechem ichi kuyadi sizga misal haydab yubersak kurtka men haydab yuboradi. Chiqasiz apka ilib turib uyquni uring ana. Gazini beringizlar faqat paddachga davang avvalasi urushmang ana. Nima desa xop deb qo'ying tamom. Ko'nib qoladi chechem. Gazini Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun perizyovon brat turkmaniston tojik uzbek bapesh moshin chavu katesh salon kolxoz obod salut leninobod xatlon junam zuray jami botu kuray zamon korobotu kukara kukukuku mercedes u opel segere tu pepe optima vu bmw toyota i server Boraz
zat bakantelir. Ayman bilet harida, kaçtay kuça çarida. Mini final haruzas, suma bigi bakuza. Sabır bikun hamesha, kora hamaş satmesha. Patiska kun laykamon, tigaro işek zamon. Deskirima boşengar, peşi şumo hamaysar. Bozima hakikatay, kulum olaş nasibat. Salomat boşi bırat, omat hamesha yorat. Tigaro, tigaro, kori şumo tigaro. Deskiri kümen fakat, kanalizamon proro. Tigaro, tigaro, kori şumo tigaro. Deskiri kümen fakat, kanalizamon proro.